2020-yilda qaysi telefonni sotib olgan yaxshi? Yillar sayin texnologiyalar rivoj topib bormoqda va ular insoniyat uchun qulayliklar paydo qilishga urinishmoqda. Kompaniyalar esa raqobat bilan yangi texnologiyalarni o'ylab topishmoqda. Bularning bari biz foydalanuvchilar foydasiga. Shunday qilib 2020-yil yangi sensor qurilmalar va texnologiyalar uchun juda qiziq bo'ladi. Demak, siz Markus kanaldasiz. Bugungi videoda 2020-yilning eng zo'r smartfonlari haqida bilib olasiz. Samsung Galaxy Note 10 Plus bozordagi eng zo'r smartfonlardan biri. Birinchidan, mukammal dizayn, zamonaviy, chiroyli va qimmat. Ushbu versiyada 608 dyumli displey ishlatiladi. Albatta, AMOLED. Smartfonda Samsung kompaniyasining o'zi ishlab chiqaradigan Exynos 9825 va 12 GB tezkor xotira kabi eng kuchli protsessor yashiringan. Galaxy Note 10 Plus tezkorlik borasida ko'plab uy kompyuterlari va noutbuklarni ancha orqada qoldirmoqda. Ushbu versiyadagi ichki xotira hajmi 256 GB ni tashkil etadi. Smartfon tez va simsiz zaryadlashga ega 4300 mAh quvvatga ega batareya bilan jihozlangan. Kameraga kelsak, oldingi model bitta 10 megapiksel o'lchamga ega, orqasida esa 3 tomonli asosiy sensor, keng burchakli va teleoptika. 4-model ham mavjud. 3D TOF kamerasi. Old kamera bozorda deyarli eng yaxshisidir. Suvga chidamliligi IP68 darajasida, batareya quvvati yuqori, ajoyib ovoz va shuningdek korpus ichida stilus ham mavjud. Apple iPhone 11 Pro Max. Apple'ning eng yaxshi smartfonining yangi avlodi, biroq ba'zi tafsilotlar bir xil bo'lib qoldi. Masalan, displeyda juda katta cholka, ya'ni kemtik mavjud. Uni ko'pchilik ishlab chiqaruvchilar rad etishga muvofiq bo'lishdi. O'lchami 605 dyumni tashkil etadi. Smartfonda displey yaxshilandi. Yangi kuchli Apple i13 Bionic protsessori paydo bo'ldi. Turli ma'lumotlarga ko'ra, mobil texnologiyalar dunyosidagi eng kuchli protsessor deb topilgan. Qurilmaga iPhone 11 dan farqli ravishda 3-modul qo'shildi. Telefon optikasi, surat tiniqligiga gap bo'lishi mumkin emas. Yangi kameraning asosiy xususiyati tungi rejimda suratga tushirish. Bunda kamera bir vaqtning o'zida turli xil ekspozitsiyalar bilan bir nechta foto rasmlarni oladi va keyin ularni bitta freymga birlashtiradi va bu eng muvaffaqiyatli yechim hisoblanadi. Telefonning ishlashiga kelsak, odamni o'ziga jalb etadi, chunki bunday optimizatsiya qilingan iOS tizimi yagona Apple'da. Shu sababdan qurilmani tezligi barcha smartfonlarni ortda qoldiradi. Huawei P30 Pro. Huawei'ning eng yaxshi smartfoni va DxOMark reytingida 116 ball bilan yetakchilardan biri. Bu reyting kameralar uchun eng obro'lisi hisoblanadi. Bu nimani anglatadi? Demak, Huawei P30 Pro bu dunyodagi eng yaxshi asosiy kameralardan biri bo'lgan smartfon. Agar kun davomida rasmlarning sifati raqobatchilar bilan taqqoslanishi mumkin bo'lsa, unda kechasi mutaxassislarning ta'kidlashicha, P30 Pro barchasidan yaxshiroq suratga tushirmoqda. U 3 modeldan foydalanadi: asosiy, keng burchakli va telefon optikasi. Boshqa raqobat qiluvchi flagmanlar singari bu yerda ham tezkor va simsiz zaryadlash, 4200 mAh quvvatga ega kuchli batareya, IP68 suvga chidamlilik darajasi mavjud. Chipset sifatida HiSilicon Kirin 980 ishlatiladi. Tezkor xotira hajmi 8 GB ni tashkil etadi. P30 Pro o'zining taniqli raqobatchilariga qaraganda ancha arzon. Garchi bu smartfonda stereo karnaylar va old kamera avtofokusga ega bo'lmasa ham, biroq bu shubhasiz sayyoradagi eng yaxshi kamera fonlaridan biridir. Xiaomi Mi Note 10. Mi Note 10 ni flagman deb atash mumkin emas, sababi oddiy, u yuqori darajali protsessorga ega emas. Qualcomm Snapdragon 730G bilan jihozlangan, biroq 6 GB tezkor xotira kuchi bilan birgalikda hech qaysisidan qolishmaydi. Bu qurilmaning ko'zga tashlanadigan joyi orqa kamerasi. U 5 moduldan iborat bo'lib, ularning asosiysi 108 megapikselni tashkil etadi. Bu marketologlarning aldovimi? Yo'q, chunki agar kattalashtirishda rasmda iloji boricha batafsil ma'lumot kerak bo'lsa, yuqori aniqlik siz uchun ishlaydi. Ammo normal rejimda 108 megapiksel uchun alohida ehtiyoj yo'q. Shuning uchun odatiy ravishda 27 megapiksel aniqlikdagi modul o'chiriladi. Mi Note 10 bu dunyodagi eng yaxshi kamerali telefonlardan biri bo'lib, u Huawei P30 Pro bilan taqqoslanadi. Shu bilan birga u nisbatan arzon smartfon. Kompaniya hammani lol qoldirib, noodatiy protsessor joyladi.
Bu smartfon katta displey va 5260 mAh quvvatga ega juda kuchli batareyani o'z ichiga oladi. Honor 20. Honor 20 ni o'z lineykasida nisbatan arzon smartfon deb atash mumkin. Ayni paytda u hozirgi narx uchun juda yaxshi. Buning uchun siz bir vaqtning o'zida 4 ta datchikdan foydalanadigan modulga minnatdorchilik bildirishingiz mumkin. Asosiy keng burchakli bokeh rejimi uchun va yaqinlashtirish uchun alohida makro. Xususiyatlari orasida biz AMOLED emas, balki 626 dyumli IPS displeyga e'tibor qaratamiz, chunki bu hozir moda. 3750 mAh sig'imga ega juda kuchli batareya, chiroyli dizayn, displeyga o'rnatilgan old kamera, ammo barmoq izlari skaneri yon tomonda joylashgan. Quvvat tugmasi ustida. Bizning fikrimizcha bu qulay joy emas, chunki aksariyat raqiblarda barmoq izi skaneri to'g'ridan-to'g'ri displeyga o'rnatilgan. Google Pixel Tor. Yangi Google Pixel Torni ixcham flagman deb atash mumkin. Bu versiyada nisbatan kichik 5.7 dyumli yuqori aniqlikdagi ekranga ega bo'ldi. Oldingi piksellar kabi xotira kartalarini qo'llab-quvvatlamaydi va faqat bitta SIM karta mavjud. Ammo eSIM elektron SIM kartasini qo'llab-quvvatlash paydo bo'ldi. Qurilma Qualcomm Snapdragon 855 chipsetida ishlaydi. Raqiblarga qaraganda kichikroq bo'lgan xotira hajmi 64 GB va 6 GB tezkor xotiraga ega. Batareya quvvati kichik 2800 mAh, lekin u tez va simsiz zaryadlanishni qo'llab-quvvatlaydi. Pixel Tor hali ham eng yaxshi kamerali telefonlardan biri hisoblanadi, ammo mutaxassislarning ta'kidlashicha, video yozish jihatida smartfon hali ham iPhone 11 Pro Max yoki Samsung Galaxy Note 10 Plus dan orqada qolmoqda. Xiaomi Redmi Note 8 Pro. Bu safar Xiaomi Note 8 ning bir nechta navlarini chiqarishga qaror qildi. Oddiy va Pro. U nimasi bilan yaxshi? Buning ajablanarli tomoni shundaki, 64 megapiksel asosiy kamera, suyuqlik sovutgichi qo'shilgan o'yin protsessori, kuchli 4500 mAh akkumulyator, 5-avlod Gorilla Glass orqa va oldi tomoni, ajoyib korpus dizayni, a'lo darajadagi 653 dyumli displey va hatto boshqaruv uchun infraqizil datchik mavjud. Albatta, Note 8 Pro ning narxi eski versiyadan biroz qimmatroq, ammo bu yerda foydalanuvchilar va mutaxassislar ta'kidlashadi. Hashamatli dizayn, ularning narx guruhlari uchun ajoyib kamera sifati, munosib ekran, kuchli apparat platformasi, lekin barmoq izlari skaneri noqulay joyda joylashgan. Shu sabab skanerga barmoq qo'yganingizda kameraning oynasiga tegishi mumkin. OnePlus 7T. OnePlus 7T eng yaxshi flagmanlardan biri va juda yaxshi narx, albatta asosiy raqobatchilar bilan taqqoslaganda. Bu qurilmada sizning e'tiboringizni jalb qiladigan birinchi narsa orqa qopqoqning yangilangan dizayni. Endi 3 ta datchikli dumaloq kamera moduli mavjud. Asosiy, keng burchakli va telefon optikasi. OnePlus 7 da shuningdek 90 GHz chastotali displey, stereo karnaylar va hatto yangilangan vibramotorni ham qo'shdi. Protsessor taniqli eng yaxshi Qualcomm Snapdragon 855 Plus bo'lib, ushbu versiyadagi xotira hajmi 8 GB tezkor xotira va 256 GB asosiysi hisoblanadi. Qurilmani ishlab chiqarish paytida Android 10 versiyasi bilan jihozlanadi. Samsung Galaxy A30s. Samsungning haqiqiy zarbasi, umuman budjet yechimlariga ega bo'lmagan budjet qurilmasi. Masalan, bu ajoyib korpus dizayni, displeyning yuqori qismida tomchi shaklidagi kamera, 6.4 dyumli displey, NFC moduli, 3 kamerali asosiy kamera, kuchli 4000 mAh batareya va ekranga o'rnatilgan barmoq izi skaneri. Ta'kidlash joizki, xususiyatlariga ko'ra kamera AILI rusumdagi eski modellarni nusxa ko'chiradi. Shuningdek, yaxshi ishlashi uchun Exynos 7904 protsessori, 4 GB tezkor xotira, 69 GB ichki xotira mavjud. Bunga qo'shimcha yaxshi batareya va yoqimli narx. Xiaomi Mi 9T Pro. Ko'rinishdan Mi 9T shu qadar omadli bo'lganki, Xiaomi Mi 9T Pro ni taqdim etishga qaror qildi. Bu telefonning farqi nimada deysizmi? Eng muhim farq shundaki, Mi 9T Pro eng yaxshi Qualcomm Snapdragon 855 chipsetini oldi. Shuning uchun sizga nisbatan arzonroq narxga flagman kerak bo'lsa, Xiaomining yangi mahsulotiga e'tibor bering. Boshqa farqlar unchalik sezilmaydi.
Amaliyot ekrani uchun DC dimming texnologiyasini qo'llab-quvvatlash, yanada kuchli zaryadlash, shuningdek asosiy kameraning biroz yaxshilangan xususiyatlari. Ammo ikkinchisiga kelsak, ko'plab mutaxassislar kamera Mi 9T darajasida degan fikrga qo'shilishmoqda. Bu qurilma 6.3 dyumli chegarasiz displeyga ega bo'ldi. Chunki old kamera korpus ichiga yashiringan va faqat kerak bo'lganda chiqariladi. Akkumulyatoriga kelsak, siz uchun uzoq vaqt xizmat qiluvchi 4000 mAh va bu smartfon ham boshqalari kabi 3 talik orqa kamera bilan jihozlangan. Agar sizga eng yaxshi protsessor kerak bo'lsa, Mi 9T Pro ni oling. Kerak emas bo'lsa, Pro versiyadan voz keching. U ham arzon. Bu ikkalasi ham o'z pog'onasida eng zo'rlardan hisoblanadi. Bu smartfonlardan qaysilari sizga yoqdi? Shu haqida kommentariy yozib qoldiring. Agar video yoqqan bo'lsa, mehnatimizni baholab, kanaldagi boshqa videolarni ham ko'rishingizni tavsiya qilaman.